Ne bayılacağım? Ders kalmaz mı? Teyze kulüzü yükkili. Oxirgi gün marta qaysi mavzuga kelib to'xtalgan edik? Son mavzusiga kelib to'xtalgan edik. Sonlar mavzusiga yaxshi. Xo'p, siz sonlar to'g'risida nima tushundingiz? Sonlar aytiladi va yoziladi. Sonlar ikki xil bo'ladi, yoziladi. Xo'p, qanday ekan? Sonlar harf bilan, sonlar raqam bilan. Raqam bilan. Yaxshi, demak, o'tgan darsimizni ancha yaxshi o'zlashtiribmiz. Ha, bugungi mavzuyimiz fe'l so'z turkumi. To'g'rimi? Ha. Fe'l so'z turkumi. Fe'l so'z turkumi deb nimaga aytiladi? Fe'l so'z turkumi deb shaxs va narsaning harakatini bildirgan so'zlar fe'l deyiladi. Fe'l nima qildi, nima qiladi, nima qilmoqchi, nima qilyapti so'roviga javob beradi. Barakalla. Ha, yaxshi o'zlashtiribsiz o'g'lim. Demak, hozir biz siz bilan fe'l so'z turkumi qatnashgan gap tusamiz. O'zingiz mustaqil bitta menga fe'l so'z turkumi qatnashgan gap tutib bering. Qanday gap tuzdingiz o'g'lim? Oyjonim men bilan dars tayyorlashda yordam berdilar. Qani berdi fe'l? Oyjonim men bilan dars tayyorlashda nima qildilar? Yordam berdilar. Yordam beradilar. Sizchi, farzandingiz bilan shug'ullanyapsizmi?